Assalomu alaykum kanallarımız hurmatli obunachiları, hurmatli do'stlar. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonimiz 2 qavatli 400 kvadrat metr bo'lgan 100% silikat kirishdan solingan xonadonimiz bo'ladi. Sizlar shaharimizda zo'r mesasida joylashgan, ko'chalar polni asfalt bo'lgan, ko'rib turgansiz, eldiram seshiya qilingan. Balkon qismini baholasangiz, balkon qismini eshik ochib bersangizlar bo'ladi. Shu yerda eshik bor ekan, o'zi beklab berganlaringizda. Orientirni aytib beradigan bo'lsak, Abxodoydan kelsangiz bo'ladi, Baxtqushi to'yxonasiga yaqin yerda joylashgan. Bilasizlar, bu yerda sizlar gaz, svet, suvdan umuman problema yo'q. Marşrutla 7-17 marşrutla ötüp durdu. Baxtqushi to'yxonasi yanından yaqin shomdan kelsangiz bo'ladi. Mening mashinkadan messalari bor, parkovishni 400 kvadrat metr. Narx ham arzon, kimlar qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar. Dokument eshitmadan muammosi yo'q. Eshiklarimiz ham ajoyib demir ishlardan qo'yilgan ekan. Bismillahirrohmanirrohim deb giramiz. Xonadonimizga yurgandan sizlar dalon qismi, dalonimiz ham katta, yana bir 4 metrlar bor, uzunasi bir 11 metrlar bor. 11 metrlar chiqadi. Devorlardan turli fonda yurtgansiz registrlari bor. Ishlarimiz yaxshi ishlardan, chap tarafimizda rakonalar qo'yilgan, kafelar ham qilingan. Suv, svet, gazga gap turibdi. Vaqtcha maktablar ham bor yana tarafında. Sizlar bu yerda pixoshga messalar ekan, bir yandan ko'rsatib boraversak, bu tarafda sizlar oshxonasi, sanuzelga joylashgan, shundan ikkinchi etажga chiqib ketadi ekan. Bu yerda zali, katta zalina ega. Ya'ni sizlar zalimiz ham katta, 4,5-9 metr kattalikda zal qismi ekan. Biroz sizlar odam sig'adi, bir to'y tashkillaringizda ham bemalol bir 30-40 odam orqangizga sig'dirsangizlar bo'ladi. Undan ham ko'proq odam sig'dirsa olasizlar. Giyin ekan, ham baland joyimiz, yurtgansiz patologlarimiz evvelgi panellar bilan qoplangan, aynalari biriniki yog'och aynadan. Registrlarni e'tibor qiling, sizlar xonadonimizni yaxshi qizdirish uchun 3 yerda registr qo'yganlar, inangizlar. Qo'rg'alar ham ko'p, sizlar bir, keyin bu yerda 2, keyin bu tarafda 3-registr. Sizlar har qasimda bir 10-15 qo'rg'a bor. Bu yerda televizor zonasi, konditsionerlari bor. Sizlar xolasangiz kelsangiz tashlab ham ketishlari mumkin, kelishmasangiz olib ketaveradilar. Narxini videoning davomida aytib o'tamiz. Sizlar videomizni to'liq ko'rib borishingizni so'raymiz. Bu yerda bog' qismini ko'rsatib o'tamiz, keyin ikkinchi etaji bilan tanishib o'tamiz. Sizlarning Zilonli zonasi bor. Bu yerda topchalar, yozda bir dam olib o'tirmoqqa birlar naves qilganlar. Katyola ko'chada ekan, ajoyib demir katyollardan qo'yganlar. Bu yerda klovopkalarga ega, hojatxonalari bor. Chiroyli qilib mevali daraxtlarni ham ekib qo'ydilar. Sizlar endi sizlar ikkinchi kvoti bilan tanishib o'tsak, oyoq tellari yog'och pol qilingan, ham yer bilan baland pol qilganlar. Endi ikkinchi kvoti bilan tanishib o'tsak, bu yerda remontdan chiqarib turgan, oboy qilganlar. Bu tarafda bir spalnisi, pastda endi zali, berimiz ham yana sizlar bir 3,5 bor, oboydan chiqqan, jelez osilgan, aynan tender registrlari bor. Bizda listinsamiz yog'ochdan chiroyli qilib o'tib ketdilar. Bizda oshxonamiz, ovqatlanadigan mesalar ham bor ekan, o'g'loqlarni o'rnatib qo'ydilar. Oboydan chiqqan, kuxnya mebellar taxlangan, yana chiroyli qilib gaz plitalari, bu yerda vichkalar bor, fortiqlar qilingan, hurmatli vatandoshlar. Ajoyib taxlab qo'ydilar oshxonasini. Bu yerda sanuzelimiz chiroyli ekan, sizlar. Kafildan chiqqan oyoq tellari ham kafil, bu yerda rakonalari, bu yerda aristollar qo'yilgan, imtiyozlar ham bor. Bizlar registrlar ham qo'yilgan. Patologlarimiz o'rtadan natija, chetlariga gipsokardon, galagen o'rnatilgan, lyustrasi bor. Bu yerda xolodilniklarni o'rnatib qo'ydilar. Lisensiyaning tenda meyda shunday qo'ymagan mesalar ham bor ekan. Arzon narxda, mening narxda sizlar bilasizlar 2 qavatli xonadon bermidi, 400 kvadrat metr. Bismillah deb ikkinchi qavatdan chiqdik. Listensiyamiz yog'ochdan oppoq etib chiroyli qilib taxlab qo'ydilar. Birimizga 3,5 razmerda tushgan spalniya qismi bo'ladi. Keng ekan spalniyasi ham oboydan chiqqan. Bu tarafda yana bir spalniyasi. Bom shu razmerda 3dan keng raqam ekan bu. Bir 3,5 chiqib boradi. Uzunasi 5,5 razmerda tushgan. Oboy, patolog natija lyustralar asilgan. Yerda registrlari bor. Hurmatli vatandoshlar, Glowni место положенияsi zo'r, ajoyib mestada joylashgan. Urganch shahrimizda sizlar obxodnoy yo'lga yaqin, ko'chalar polni asfalt qilingan, Baxtqushi to'yxonasidan ham yaqin sizlar.
Marşrutlar 7, 17 marşrutlar o'tib turibdi. Yana tarafında bog'cha, maktab bor. Sizlar haqida Chalish bozori, Pushkin ko'cha ham yoki zo'r mesda ekan. Qiziqqanlar bemalol telefon qilaverasizlar. Narxi 80 ming dollar aytilib turibdi. Kanalimizga obuna bo'lib, videomizni like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Kommentariyada chiroyli fikrlaringizni qoldirib qo'yasizlar. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi videoda görüşguncha deb qolamiz.